Pioli Ronaldo nima sababdan Messidan ustun ekanligini tushuntirib berdi. Manchester City rekord o'rnatdi. Barcelona Lewandowski'ning o'rniga 3 forvardni ko'rib chiqmoqda. Ronaldo'ning xotini Ronaldo Manchester United'da o'ynashini xohlamaydi. Real Madrid yetakchisi yana jarohat oldi. PSG mavsumdagi dastlabki ochkolarini yo'qotdi. Assalomu alaykum, kayfiyatingiz yaxshimi? Futbolda nima gap? Ozroq suhbatlashamiz. Oldi qo'shiq qilmaymiz. Boshladik. PSG mavsumdagi dastlabki ochkolarini yo'qotdi. Fransiya chempionatining 5-chi turiga kelib, PSG ilk ochkolarini yo'qotdi. Reims mehmoni bo'lgan Paris klubi Dembele'ning goli evaziga durangga erishdi. Amaldagi chempion ochkolarini 13-taga yetkazib, peshqadam bo'lib turibdi. Reims 8-chi ochko bilan 5-chi o'ringa ko'tarildi. Real Madrid yetakchisi yana jarohat oldi. Kecha Real Madrid La Liga'ning navbatdagi turida Espanyolni yirik hisobda mag'lub etdi. Ushbu uchrashuvda mezbonlar yetakchisi Jude Bellingham belidan jarohat oldi. Hozircha futbolchining ahvoli haqida ma'lumot berilmadi. Barchasi tibbiy ko'rikdan so'ng hal bo'ladi. Eslatib o'tamiz, yarim himoyachi avgustda olgan jarohatdan so'ng yaqinda maydonga qaytgandi. Aydin Expert ilovasida maydonda promokod orqali ro'yxatdan o'ting va 10 million so'mgacha o'z bonuslaringizni qo'lga kiriting. Omad silkasi kommentariyada. Ronaldo'ning xotini Ronaldo Manchester United'da o'ynashini xohlamaydi. Ronaldo menga Al-Nassr'da o'ynashini aytganda juda yengil tortdim. Sababi Manchester'dan ketishni juda ham xohlagandim. Bizni nimadir kattaroq narsa kutayotganini bilardim va motivatsiyaga ega edik. Konch bilan Saudiya Arabistoniga yo'l oldim. Avvalgi ijobiy va salbiy tomonlar bo'ldi. Sababi biz hech qachon bunchalik uzoq vaqt davomida mehmonxonada yashamagandik. Hech kimning nazariga tushishni istamagan kunlarim bo'ldi. Ammo umumiy olganda barchasi yaxshi edi. Dedi Ronaldo'ning xotini Georgina. Barcelona Lewandowski'ni o'rniga 3 forvardni ko'rib chiqmoqda. Barcelona rahbariyati yangi futbolchi uzoq yillar ushbu pozitsiyani yopishini xohlaydi. Kataloniya klubi ayni damda 3 forvardni diqqat bilan kuzatmoqda. Manchester City hujumchisi Erling Haaland, Sporting futbolchisi Viktor Gyökeres va Leipzig o'yinchisi Benjamin Sheshko. Qayd etilishicha, Gyökeres yoki Sheshko bilan shartnoma imzolash varianti klubning moliyaviy holatidan kelib chiqib, Hollandnikiga qaraganda haqiqatga yaqinroq. Manchester City Manchester United'ning Chempionlar Ligasidagi rekordni takrorlashga yaqin turibdi. City Chempionlar Ligasining 1-chi turida Inter bilan durang o'ynashdi. Pep Guardiola shogirdlari Yevropaning eng nufuzli turnirida ketma-ket 24 ta bahsda asosiy vaqtda mag'lub bo'lishmadi. O'tgan mavsumda Apple chempioni chorak finalda Realga o'yinda emas, penaltida seriyasida yutqazgandi. Pioli Ronaldo nima sababdan Messidan ustun ekanligini tushuntirib berdi. Menimcha Ronaldo Messidan ustun, chunki u o'ynagan o'yinlardan ko'ra ko'proq gol urgan, dedi Pioli. Eslatib o'tamiz, Stefano Pioli Al-Nassr bilan 2026 yilga qadar mo'ljallangan shartnoma imzoladi. U debyut uchrashuvida Al-Ittifoqni 3-0 hisobida mag'lub etishni uddaladi. Siz nima deb o'ylaysiz? Ronaldo Messidan ustunmi? Kommentariyada o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Shu bilan yangiliklarimiz o'z sohasiga yetdi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hammalarga rahmat, sog' bo'ling.